odamni aldab pulini olib, men shuni o'z ehtiyojimga ishlatdim. To'g'rimi? Baribir qonun bor ekan, davlat shundoq qo'yib qo'ymas ekan, mana shu narsa ochildi, shu narsaga iqror bo'ldik, ustimizdan ariza tushdi, boshqa qildi, qoch degan topildik, qochpam yurdim, topildik. Mana olib kelib qo'ydi. Ko'rdingizmi, qonun tashab qo'ymas ekan. Bundan chiqdi, jinoyat qilaman deb qochib birov bilmaydi, ko'rmaydi, eshitmaydi degani yolg'on bo'lmas ekan bu narsa. O'zimizni o'zimiz aldirganmiz. Assalomu alaykum. Inson kichik bir xatoga yo'l qo'ysa, uning jabrini sezmasligi mumkin. Ammo katta xatoga yo'l qo'ysa, ya'ni jinoyatga qo'l ursa, uni jabrini nafaqat o'zi, yaqinlari, ota-onasi ham tortadi. So'nggi pushaymon ko'rsatuvining qahramoni ham bir paytlar insonlarni aldab, pullariga ega chiqqan. Firibgarlik jinoyatini o'ziga kasb qilib olgan edi. Lekin hozir u qamoqda. Qilgan ishi jinoyat ekanligini endi tushunib yetmoqda. Men hozir mahkumlik maqomidaman. 2014-yil firibgarlik jinoyati bilan odamlarni aldab, yengil pul topish maqsadida shu ko'chaga o'ylab-o'ylamasdan kirib, 9 yil 8 oyga ozodlikdan mahrum etilganman. 2014-yildan beri? 2014-yildan beri jazo muddatini o'tab kelaman. Mana shu jazo muddatini o'tash mobaynida men ham yoshim 40 dan oshib, shunaqa shakllandi dunyo qarashim, qilgan jinoyatimdan nafaqat afsuslanish, balki jirkanib ham ketaman. Nimaga desiz, eskichasiga ham, yangichasiga ham olganda birovni haqqi, ya'ni aldab olganman. Bu qarz hisoblanadi. Yangichasiga qonun tomonidan mana qonun o'zinikini berdi, biz 9 yil 8 oyga ozodlikdan mahrum etildik. Bu jazo keyin bildim, menga emas, bu oilamga berilgan jazo bo'ldi. Ota-onamga, farzandlarimga, oilamga berilgan jazo bo'ldi 9 yil 8 oy. Mana eng og'ir narsa bu tirik judolik bo'lar ekan-da. Tirik judolikka mana uchradik. Ota-onamizdan, farzandlarimizdan, oilamizdan yiroqdamiz. Xohlagan vaqtimiz ko'ra olmaymiz. Xohlagan vaqtimiz farzandimni bir qo'limga olib, erkalab bag'rimga bosib, yo bir onamni sog'inganimda bir bag'irlariga mundoq bir boshimni qo'yib o'tirib dardlashadiganim yo'q. Bu eng og'ir jazo bo'lar ekan tirik judolik. Men shuni tushunib yetdim. Haqiqatda mana shu yuraqdan gapiryapman. Men tushunib yetdim shuni. Nafaqat men, ko'p mahkumlar afsusda, ko'p mahkumlar tushunib yetdi bu narsani. Bu mana shu jazo o'tash mobaynida men otamlarni yo'qotdim. Eng katta farzandman uyda. Qabrlariga bir kap tuproq sola olmadim. Xudo nasib qilmadi. Joylari jannatda bo'lsin. Mana onam 65 ga kirdilar. Kelishga sog'lig'im yaramaydi dedi. Lekin men ko'rgim kelyapti. Lekin onam ham ko'rgilari kelyapti. O'rtada sog'liq to'sqinlik qilib 65 ga chiqdilar, kela olmaydilar. Mana endi yana bir tomoni, eng og'ir tomoni bo'ldiki, menga ertaga xob jazo muddatini o'tab chiqqandan keyin ko'chada yurish. To'g'rimi? Mahalla ko'yda turamiz, ko'chada yurish. Birovni aldab pulini olib firibgarlik yo'li bilan bir yengil boyib ketaman deb o'sha vaqtda faqat oyog'ini tegini ko'rgan ekanmiz-da, ikki qadam narini ko'rmagan ekanmiz. Ertaga nima bo'ladi? Bu jazoni o'tab chiqqandan keyin ko'chada yurish bor, to'y hashamga kirish bor, to'g'rimi? Bu tamg'a bo'ldi bizaga. Tamg'a bo'ldi, aka. Shuning uchun men aytmoqchimanki, afsus, keyin haligi tirik judolik bu og'ir narsalar bo'lar ekan. Shunaqa afsuslikka yo'l qo'ymaslik uchun men shu yoshligi aytadimki, men hali ham hali bir-bir esimga tushib qoladi, aytamanki, qani edi mani 20 yoshim qaytib kelsa, boshqatdan boshlardim deyman. O'qirdim, boshqa qilardim. Shu uyda shu faqat shu otamni, onamni aytganlarini qilib yurardim deyman. Lekin endi peshanamizda bor ekan, shunaqa adashib shu yo'llarga kirdik. Men yoshligi aytadigan gapim, hozirdan toblanib, hozirdan o'zini nazoratga olib, birovni narsasiga ko'z olaytirmasdan, umuman jinoyat ko'chasiga kirmasdan, nafaqat odamlarni aldash, o'g'irlik, qotillik, boshqa bosqinchilik, umuman jinoyat ko'chasiga kirmay, faqat ota-onani do'st tutib, shuni gapini shior qilib yursa, mana men boshimdan o'tgan odam gapiryapman, hayotda hech ham qoqilmaydi. Hech ham qoqilmaydi. Men endi tushunib yetdim. Dunyoda do'st bo'lmasa ekan, faqat ota-ona do'st bo'lar ekan.
ota-onani gapi nihoyatda kerak gap ekan. Nihoyatda kerak gap ekan. Hofiz Faxriddin Umarovni men ashaddiy shinavandas bo'lganman, bitta ashulalari bor. O'g'il bo'lsang deydi, ota bilan onani nasihatini kerak deb bil deydi. Boshingga toch qilgin deydi. Kerak deb bil deydi. Biz shunga amal qilmagan ekanmiz. Eshitgan ekanman-u, amal qilmagan ekanman. Eng dunyoda jon kuydirib ota-onaga farzandiga nasihat qiladigan do'st deganmas ekan, okukasi emas ekan, ota bilan ona jon kuydirar ekan. Chunki ota bilan ona bizni oyog'ini tegini ko'rib turgan mahal, ular sal uzoqroqni ko'rar ekan. Bildingizmi? Biz shularni olmagan ekan. Qamoq deb bar, mana panjaraning orqasida o'tiramiz. To'g'rimi? Mana ko'chadagi o'zgarishlarni qarang, qanaqa bo'lib ketgan. Bu hamma narsadan orqada qolib ketdik. Aqli qololik bo'ldi. Orqada hamma tomonlama ta'sir qildi. Faqat salbiy ta'sir ko'rdik. To'g'ri, jazo muddatini o'tashda bir nohaqdan urish, so'kish, yo bir ovqat bermaslik, kiyim bermaslik, unaqa joy yo'q. Mana yotoqxonalar issiq, boshqa, dori-darmon hammasi zo'r. Lekin bitta narsani aytish kerak. Eng zo'ri oila ekan. Eng zo'ri shu ota-onani oldida, farzandni oldida, ayolingizni oldida to'g'rimi dardlashib o'shalar bilan bir ishdan kelgandanki bu narsaga yetmas ekan. Bu eng oliy ne'mat ekan bu narsa. Men shuni tushunib yetdim. Lekin qilgan jinoyatimdan haqiqatda nafaqat pushaymon, jirkanaman. Jirkanaman. Odamni aldab pulini olib, men shuni o'z ehtiyojimga ishlatdim. To'g'rimi? Baribir qonun bor ekan, davlat shunday qo'yib qo'ymas ekan. Mana shu narsa ochildi, shu narsaga barqaror bo'ldik. Ustimizdan ariza tushdi, boshqa qildi, qoch degan topildik. Qochpam yurdim, topildik. Mana olib kelib qo'ydi. Ko'rdingizmi, qonun tashab qo'ymas ekan. Bundan chiqdi, jinoyat qilaman deb qochib birov bilmaydi, ko'rmaydi, eshitmaydi degani yolg'on bo'lmas ekan bu narsa. O'zimizni o'zimiz aldirganmiz. Kechalari uyqum o'chib ketadi. Odamlarni aldagansiz. Odamlarni masalan kimdandir yuk olganmiz, pulini sotib beraman deb, nasiyaga olamiz. Qimmatroq etib uni chaqshum oshu puliga aldanish uchun qimmatroq etib olib yukini sotib pulini bermay aldab shunaqa o'zimizning ehtiyojimizga ishlatib o'rganmiz. Mana shu 168-chi modda bilan ayblanib 908 oyga ozodlikdan mahrum etildim. Bollarim bor, farzandim bor. Mana hozir katta farzandim 13 ga kirdi. Ana endi mana keladi. Qarangda bitta narsa, men haqiqatdan mana nafaqat o'zim bolamda ko'rdim, mana shu yerda mahkumlarning bolasida ko'raman, o'g'illarda uchrashuvxonaga kirganimizda xodimga shu zonada shu koloniyani xodimlariga aytadiki, yosh bolalar. Men qalqib ketaman, ko'zimdan yosh oqib ketadi. Amaqi odamlarni bering, olib ketaylik dedi. Men bunday bo'ldim. Odamlarni bering, olib ketaylik dedi. Qarang. Odam nima deydi? Yig'la olmasangiz ham daryoda qalqib ketasiz bu narsaga. Ha? Odamlarni bering, olib ketaylik dedi. Onalar xayrlashayotganda ko'zidagi yoshni qarang. Onalar xayrlashadi farzandi bilan, ko'zidagi yoshini qarang. Men aytaman-ku, jazo muddati mahkumga berilmas ekan. Jazo muddati uni oilasiga berilar ekan. Azobda oila qolar ekan. Bildingizmi? Eng yomon narsa dunyoda tirik judolik ekan. Agar qazo qilsa tan berasiz, ishonasiz, u boshqa kelmaydi. Bo'ldi, taqdir ekan deb tan berasiz. U o'lib ketdi endi, Xudo rahmat qilsin. Orqasidan duo qilasiz. Lekin tirik judolik bu ilinj eshu tiqitsa ham ona eshikka qaraydi, a? Televizorga qaraydi, nima yengillik bo'lar ekan, nima berar ekan, bolam chiqarmikin deydi. Ovqatda mana onam kelganlarda uchrashuvxonada aytadilarki, mana bor gap, men aytaman, onam agar eshitsalar, to'g'ri aytayapti bolam deydilar. Ovqatda oldin uyda o'tirganimizda hammamiz musulmonchilikda nima qilamiz? Ovqatdan keyin potoq qilamiz, to'g'rimi? Yegan ichganning savobini o'tganlarga bag'ishlaydi qildik deymiz, to'g'rimi? Onam aytadilarki, shu so'z meni esimdan chiqib ketdi deydilar. Ovqat yegandan keyin faqat ma'ruf esalomon kelsin, qutulib kelsin deyman. Mana qarang onam dardi. Biz bejiz ko'rsatuvimizni so'nggi pushaymon deb nomlamadik. Har bir bosilgan noto'g'ri qadamning so'roq savoli bor albatta. Mahkumlarga nega jinoyat ko'chasiga kirdingiz deb savol bersak, ular harom pul, harom luqma ko'zimni ko'r qilibdi deb javob qaytarishdi.